Qashqadaryo viloyatidagi yirik sanoat korxonasi Talimarjon issiqlik elektr stansiyasi nafaqat mamlakatimizda balki Markaziy Osiyoda eng yirik korxonalar sirasiga kiradi. Korxonada iste'molchilarni elektr energiyasi bilan ishonchli ta'minlash darajasini oshirish, ishlab chiqarishga zamonaviy va yuqori samarador texnologiyalarni joriy etish hamda generatsiya quvvatlarini yanada rivojlantirish borasida tizimli ishlar olib borilmoqda. Ayni paytda Talimarjon issiqlik elektr stansiyasida yiliga o'rtacha 7.2 milyard kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqarilib, iste'molchilarga yetkazib berilmoqda. Elektr stansiyasidagi o'zgarishlar, xususan elektr energiyasi ishlab chiqarish jarayonida yoqilg'i sarfini kamaytirish, qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish borasida amalga oshirilayotgan islohotlar elektr energiyasi ishlab chiqarish samaradorligini oshirishga xizmat qilmoqda. Ta'kidlash joizki, Talimarjon issiqlik elektr stansiyasi aksiyadorlik jamiyati mamlakatimizdagi mavjud elektr energiyasining 22%'ini ishlab chiqaradi va bugungi kunda nafaqat mamlakatimiz balki qo'shni davlatlarga ham muntazam ravishda elektr energiyasi yetkazib beradi. Issiqlik elektr stansiyasida 2016-2017 yillarda har birining quvvati 450 megavatga teng bo'lgan ikkita bug' gaz qurilmasining bunyod etilishi mamlakatimiz energetika sanoatini rivojlantirishda muhim qadam bo'ldi. Yangi tejamkor yoqilg'i sarf qiladigan texnologiyalardan foydalanish, energiya tizimini barqaror, ishonchli va xavfsiz ishlashini ta'minlash, ishlab chiqarish quvvatlarini yangilash maqsadlarini nazarda tutgan ushbu loyiha har tomonlama samaradorligi bilan ajralib turadi. Mana hozir biz ikkita bug' gaz qurilmasini o'rtasidamiz. Mana shu bug' gaz qurilmalarining afzalligi nimada? Qanaqa tejamkorliklari bor buni? Mazkur bug' gaz qurilmalari odatiy elektr stansiyalariga qaraganda elektr energiya ishlab chiqarishda shartli yoqilg'i solishtirma sarfini masalan 1 kilovat elektr energiya ishlab chiqarishimiz uchun bug' gaz qurilmalarida 220 gram shartli yoqilg'i ishlatiladi. Bu esa o'z navbatida odatiy stansiyalarga nisbatan 90-100 gram iqtisod qilinadi. Natijada masalan shu mazkur bug' gaz qurilmalarimiz odatiy stansiyalarga nisbatan yiliga 600-650 million metr kub gazni iqtisod qilinishiga olib kelinadi. Yana bir afzalliklaridan bittasi bug' gaz qurilmalari bu atrof muhitga ekologiyaga chiqarilayotgan zararli gazlar miqdori odatiy stansiyalarga nisbatan 8-10 barobar kamayishiga erishilgan. Bu bug' gaz qurilmalari eng tejamkor zamonaviy qurilmalardan iborat bo'lib, bu qurilmalar asosan avtomatik tarzda boshqariladi va boshqarilayotgan xodimlarga ham ancha qulayliklarga ega. Mana shu issiqlik elektr stansiyasi bugungi kunda qaysi hududlarga elektr energiyasi yetkazib beryapti? Mazkur 1-2 sonli gaz bug' gaz qurilmalari asosan Qashqadaryo, Samarqand, Buxoro viloyatlar iste'molchilarini sifatli uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlab kelyapti. Hozirgi kunda bundan tashqari Qarshi magistral kanalidagi 7 ta nasos stansiyasi bor, katta quvvatga ega. U asosan qishloq xo'jaligini suv bilan ta'minlaydi. O'sha nasoslarni ham elektr energiya bilan ta'minlab kelmoqda. Yaponiya davlatining Mitsubishi kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan yangi qurilmalar iqtisodiy jihatdan tejamkorligi va samaradorligi bilan alohida ahamiyatga ega. Ishlab chiqarilayotgan elektr energiya tabiiy gaz sarfini kamaytiradi. Atmosferaga zararli moddalar va gazlarning tarqalishining oldini oladi. Elektr energiyasi ishlab chiqarish uchun mavjud bo'lgan energiya bloklariga nisbatan 90 gram shartli yoqilg'i kam sarflagan holda 1 yil mobaynida 1 milliard 20 million metr kub gaz tejab qolish imkoniyatiga ega. Har bir kilovat soat elektr energiya uchun 220 gram gaz sarflanadi. Elektroenergiya tizimida qishga tayyorgarlik juda ham muhim rol o'ynaydi, chunki qish vaqtida elektr energiyaga bo'lgan talab iste'molchilarda oshib ketadi. Ayni vaqtda menimcha kuz-qish tayyorgarligi boshlab yuborilgan bo'lsa kerak. Nima ishlar qilindi? Nimalar yangilandi? Qanaqa uskunalar o'rnatildi? Kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari bizning stansiyamizda barchasi amalga oshirilgan. Jumladan bu birinchi sonli va ikkinchi sonli bug' gaz qurilmalari joriy ta'mir o'tkazildi. Ya'ni yonish kamerasi inspeksiyasi o'tkazildi. Albatta bu inspeksiyada ishlab chiqarish korxonaning mutaxassislar ishtirokida amalga oshirildi. Bundan tashqari qozon utilizator, bug' turbinalaridan ham joriy ta'mir ishlari amalga oshirildi. Bu gaz turbinasiga sifatli gaz yetkazib berish maqsadida hozirgi kunda biz qo'shimcha gaz filtrlari o'rnatdik. Bu albatta
sıfatlı gaz yetkazib berish uchun xizmat qiladi. Hozir shuni aytamanki, 1-chi va 2-chi sonli bu gaz qurilmalari O'zbekiston energiya tizimiga elektr energiya yetkazib berishda kuz-qish mavsumiga tayyor. Shu vaqtga qadar o'z hududiga yetarli darajada elektr energiya yetkazib bergan mana shu issiqlik elektr stansiyasi. Endi yangi yana bu gaz qurilmalari qurilyapti. Bu gaz qurilmalari qurilgandan keyin yana imkoniyatlar kengayadi, to'g'rimi? Respublikamizda katta zavod, fabrikalar qurilmoqda va ishga tushirilmoqda. Bu esa o'sha fabrika, zavod ishlash uchun albatta elektr energiya talab qilinadi. Shu maqsadda hukumatimiz rahbarining qarorlariga asosan Talimarjon issiqlik elektr stansiyasida yana qo'shimcha, yana 2 dona qo'shimcha bu gaz qurilmalarini qurish ishlari investitsiya loyihasi amalga oshirilmoqda. Bu esa Talimarjon issiqlik elektr stansiyasining quvvatining oshishiga olib keladi. Bugun mana xalqimiz juda ham xursand. Uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlanyapti, o'z navbatda iqtisodiyotimiz ham barqaror ishlayapti. Bu nimaning evaziga amalga oshirildi? Davlatimiz rahbarining energetika tizimiga islohotlardan biri hisoblanadi. Chunki mana hozir bilsangiz, zamonaviy energiya qurilmalar shu respublikamizning barcha hududlarida mana shu bizning stansiyaga o'xshagan zamonaviy energiya tejamkor qurilmalar hozir ishlab kelinmoqda. Bundan tashqari mana o'zimiz ko'rib turganimizdek, yonimizda, yongiramizda, stansiya yonida yana 2 ta zamonaviy bo'g'oz qurilmalari ishga tushirish arafasida. Bu markaziy boshqaruv pulti, bu yerdan butun bir stansiyadagi texnologiya va qurilmalar boshqarib boriladi. Boshqaruv pultida o'rnatilgan kompyuterlar orqali uskunalarning ishlash jarayoni nazorat qilinadi. Energiya bloklaridagi murakkab uskunalarni bexato ishlatish uchun 20 nafar mutaxassis Yaponiya davlatida 2 oy davomida malaka oshirib qaytishdi. Ayni paytda bu murakkab uskunalar ana shu mohir ishchi xodimlar tomonidan boshqariladi. Elektr energiya ishlab chiqarish jarayonlari shu yerdan boshqariladi. Gazda turbina qurilmalari, bug turbina qurilmalari, katalizator qurilmalarini boshqaruv asosiy shu yerda boshqariladi. Har bir qurilmaning o'zining mashinisti, operatorlari bor. Bu yerda qurilmalarni boshqarish signal displeydan ko'rib turiladi, signallardan. Agar bu yerda birdan joyga jo'natish imkoniyatlari bor, joyda nazoratchi mashinistlar bor. Birgalikda jamoa bo'lib ishlanadi. Yuqorida aytganingizdek, bu yerda demak, nosozliklar ham, o'sha turbinalarni uzish ishlashi ham kuzatib boriladi. Deylik, bironta joyda nosozlik sodir bo'lsa, uni qanday sezasiz va qanday bartaraf etiladi o'sha nosozlik? Bizda parametrlar doimiy kuzatuvda bo'ladi. O'zgarishlar bo'lsa, signallar chiqadi, ogohlantiruvchi signallar. Shunga qarab, bu yerda qurilmaning mashinistlari, operatorlari o'zlarining holatdan kelib chiqib, o'zlarining harakatlarini amalga oshiradi. Iste'molchilarning elektr energiyaga bo'lgan ehtiyojini qondirish maqsadida korxonaning elektr energiyasi ishlab chiqarish quvvatini bosqichma-bosqich oshirib borishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Davlatimiz rahbarining Talimarjon issiqlik elektr stansiyasi aksiyadorlik jamiyatining umumiy quvvati 900 megavattdan kam bo'lmagan navbatdagi bu gaz qurilmalarini qurish bilan kengaytirish investitsiya loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati hamda Talimarjon issiqlik elektr stansiyasi aksiyadorlik jamiyati Ispaniya va Yaponiya davlatlarining xorijiy kompaniyalari bilan loyiha qiymati 944.87 million AQSh dollari bo'lgan navbatdagi bu gaz qurilmalarini qurish bo'yicha investitsion shartnoma imzolagan bo'lib, ayni paytda keng ko'lamli qurilish bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. 12 gektarlik maydonni egallagan, umumiy quvvati 1065 megavatt bo'lgan 2 ta bu gaz qurilmasini bunyod etish ishlari 168 ta maxsus texnika, 3000 dan ortiq muhandis va ishchi xodimlar jalb etilgan. Ularning 430 nafarini xorijiy mutaxassislar tashkil etadi. Qurilish ishlarini Turkiyaning Chalik Energy kompaniyasi hamda mahalliy mutaxassis tomonlardan bajarilyapti. Hozirgi vaqtda 3600 tonna armatura ishlari va 51 ming metr kub beton ishlari bajarildi. 3-4 bug gaz qurilmalari hamda yordamchi qurilma binolarining metal konstruksiya ishlarida montaj ishlari olib borilyapti. Hozirgi vaqtgacha 4,5 ming tonna metal konstruksiyalar montaj qilindi. Bu gaz turba generatori va gaz turba generatorlari o'rnatildi. 3-chi katel utilizatorida hozirgi vaqtda 10 ta model o'rnatilgan va 4-chi katel utilizatorida hozir
8-inchi modulni o'rnatishga hozirlik ko'rilyapti. Katyol utilizatorining modul qismlari Xitoyning Notr Ericsson kompaniyasi tomonidan yetkazilib berilyapti. Ushbu loyiha Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, Osiyo taraqqiyot banki, O'zbekiston Respublikasi tiklanish va taraqqiyot jamg'armasining kredit mablag'lari evaziga moliyalashtirilgan bo'lib, qurilish jarayonlarida eng zamonaviy tejamkor, kam yoqilg'i sarf qiladigan texnologiyalardan foydalanilmoqda. Energiya tizimini barqaror, ishonchli va xavfsiz ishlashini ta'minlash, ishlab chiqarish quvvatlarini yangilash maqsadlarini nazarda tutgan ushbu loyiha har tomonlama samaradorligi bilan ajralib turadi. Ushbu yirik loyihaga hissa qo'shayotganimizdan juda ham xursandmiz. Bu xayrli ishlar kelajakda katta samara beradi. Sababi keyingi yillarda elektr energiyaga bo'lgan talab va ehtiyoj kun sayin ortib bormoqda. Bu loyiha ishga tushsa 1065 megavatt elektr energiya ishlab chiqariladi. Bu esa O'zbekistonda elektr energiyasiga bo'lgan talabni barqarorlashtiradi. Loyihamizda 2 qozon, 2 bug turbina va 2 gaz turbina o'rnatilishi mo'ljallangan. Loyihani amalga oshirishda kerak bo'ladigan barcha texnika, texnologiya va uskunalar keltirilgan. Biz o'zbekistonliklar bilan hamkorlikda ishlayotganimizdan, bu yurt taraqqiyotiga hissamizni qo'shayotganimizdan mamnunmiz. Dastlab o'rganish ishlarini olib bordik. Yerning har bir qatlami sinchiklab tekshirildi. Barcha ishlar belgilangan reja asosida olib borilyapti. Mahalliy mutaxassislar bilan hamkorlikda ishlayapmiz. Loyihani bekamu ko'z tugatib topshirishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Yangi bu gaz qurilmalarini ishga tushirish orqali korxonada yiliga qo'shimcha qariyb 8 milliard kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqarish imkoniyati yaratiladi. Yangi tejamkor texnologiyalarning ishga tushirilishi natijasida unumdorlik koeffitsiyenti 55%dan oshadi va bir yilda 600 million kub metr gaz tejalishiga erishiladi. Atrof muhitga tarqalayotgan zararli moddalar miqdori 4-5 barobarga kamayadi. Benvenuti a tutti al cantiere. 6 oydan buyon shu yirik sanoat korxonasi qurilishida ishtirok etyapman. Buyurtmachiga ishni sifatli va o'z vaqtida yetkazib berilishi uchun barcha jarayonlarni reja asosida bajarilishini ta'minlashga e'tibor qaratgan holda ishlarni tashkil qilyapmiz. Biz Namangan viloyatidagi To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasida ham ana shunday bug' gaz qurilmalarini bunyod etishda ishtirok etganmiz. Bu loyihaning farqli jihati shundaki, stansiyaning yonida qarshi magistral kanali o'tgan. Albatta, ishlab chiqarish jarayonida suv zarur resurslardan biri hisoblanadi. Bu yerda ushbu masala bo'yicha muammo kelib chiqmaydi. Ayni kunlarda asosiy uskunalarni o'rnatish ishlari boshlab yuborilgan. Hozirgacha 3-chi bug' gaz qurilmasining gaz va bug' turbinalari hamda ularning generatorlari o'rnatib bo'lindi. Shuningdek, boshqa qurilmalar ham bosqichma-bosqich reja asosida o'rnatilib, montaj qilinyapti. Yangi bug' gaz qurilmalarining qurilish jarayonlarida Turkiya, Yaponiya, Ekvador, Ispaniya, Hindiston davlatlari mutaxassislari ishtirok etishyapti. Yangi bug' gaz qurilmalari ishga tushirilgach, korxonada qo'shimcha 112 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Men bu loyihaga Osiyo taraqqiyot banki tomonidan taklif qilinganman. Xalqaro tajribalarimdan kelib chiqib, texnologik uskunalarni o'rnatish, mustahkamligini ta'minlash va boshqa murakkab jarayonlarda muhandis bilan birgalikda maslahatlashgan holda optimal yechimlar topishga harakat qilyapmiz. Bu energobloklar yuqori darajadagi samaradorligi bilan ajralib turadi. Yana bir e'tiborli jihati Tallimarjon issiqlik elektr stansiyasi bilan yonma-yon qurilayotganligi bir qator yengilliklar tug'diradi. Bu yerda barcha infratuzilma mavjud. Shuningdek, energobloklar faoliyati uchun zarur bo'lgan yoqilg'i, yordamchi bug' va suv bilan bog'liq ehtiyojlar ta'minlangan. Eng muhimi maqsadimiz bir. Aholini elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojini qondirish, iqtisodiyotni barqaror ishlashini ta'minlash. Men bu yerda yirik ahamiyatli loyihada ishtirok etayotganimdan mamnunman. Yangi loyiha ishga tushishi bilan Talimarjon issiqlik elektr stansiyasining umumiy zamonaviy energiya samarador quvvati 1965 megavattga yetkaziladi. Bu xayrli ishlar energiya tizimining ishonchliligini oshirish bilan birga iste'molchilarni uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlashga iqtisodiyotimizning barqarorligiga xizmat qiladi.